ruxsat eting o'rtoq katta leytenant. Ruxsat. Xo'sh, nima gap? Kinayim mazalar qochib qolgan ekan. Sanchaskga olib ketishdi. Kichik serjant G'ulomov. Men. Askarlarni ovqatlanishga olib boring. Yes. Kechir meni, marg'uba. Hammasiga men aybdorman, ey Xudo. Nimalar qilib qo'ydim? Seni men qurbon qildim. Vaqt o'tgandi. Shuning uchun markazga olib borishga baribir ulgurmasdik. Ochig'i meni tajribamda hali bunaqasi bo'lmagandi. Men ginekolog emasman. Jarrohman xolos. Rohila opa, o'zingiz ayting. Aslida tug'ishiga hali vaqt bor edi. Marg'ubani nimagadir oxirgi paytlarda qon bosimi o'ynaydigan bo'lib qoldi. Eriga shaharga olib bormasa bo'lmaydi desam, hozircha vaqt bor ekan-ku. Rotamda ofitser yo'q. 3-4 kundan keyin biron kishi kelmasa, ruxsat so'rayman devdi. Xullas, qon bosimi pand berdi. Ayolning ota-onasiga hali xabar berilmagandir. Marg'uba rahmatli dedomda katta bo'lgan ekan. Uni eridan boshqa yaqin odami yo'q ekan. Adashmasam katta leytenant G'oziyev bolalar uyida ulg'aygan ekan. Uning shaxsiy hujjatlarida ham shunday yozilgandi. Rahmatli Marg'ubani aytishicha, ular bitta dedomda katta bo'lishgan ekan. Bu Saidjon o'g'li. Xudoga shukr. Bola tirik qopdi-yu. Bo'g'ilib qoldimi devdik. Ichiga suv yutib yuborgan ekan. Hozir o'ziga keldi. Allohning irodasi. Xudo sabr bersin. Ana shundan keyin seni o'zim katta qilaman deb Sovet armiyasi safidan ketishga majbur bo'ldim. Dada, hech afsuslanganmisiz? Hecham. Meni sendek polvon o'g'lim borligidan faxrlanaman. Hech qachon yuzingizni yerga qaratmayman. Zap kepsiz-da. Men sizga aytsam, 27 yil avval bu yer quruq dasht edi. O'rta polkovnik. Shuncha vaqtdan beri bu yerga kelishga oyog'im tortmasdi. To'g'risini aytsam, o'g'limning qistovi bilan keldim. Yaxshiyam kelganim. Atrofdagi o'zgarishlarni ko'rib, ko'zim quvonyapti. Bu yer harbiy qism emas, kurort-ku. Kechirasiz. Ana u bino Sanchas emasmi? Yo'q. Sanchas bu yoqda. Allaqachon o'z so'zi yo'q bo'lib ketgan. Hozir u qism tibbiyot bo'limi deyiladi. Eng zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Hatto kompyuter tomografiyasi ham bor. Xullas askarlarimizni ham intellektual, ham jismoniy, ham ma'naviy jihatdan yuksalishi uchun hamma sharoitlar muhayyo. Lekin mana shu atrofda sanchas bo'lardi. Orqadagi bino. Hozir u kir yuvishga moslashgan. O'rta polkovnik. Borib ko'rsam bo'ladimi? Bemalol. Rahmat.
O'rta polkovnik. Agar ruxsat bersangiz, men qismiy tankchi batalyonida xizmat qilishni xohlardim. O'ylaymanki, bu sohada yetarlicha bilimga egaman. Demoqchimanki, sizni yuzingizni hech qachon shubut qilmayman. Kadr sifatida sizga hech qanday e'tirozim yo'q. Lekin harbiy qo'mondonlik buyurgan, lozim deb hisoblagan joyda xizmat qilish kerak. Xoh u so'lim ko'sha bo'lsin, xoh u cho'lu biyobon. Siz halitdan xizmat uchun joy tanlayotgan ekansiz. Bu xayrli tugamaydi. Undan ko'ra dadangizdan ibrat olsangiz bo'lardi. Ular o'z arizalariga binoan harbiylikdan ketgan ekanlar. Kishi o'z qo'lidan kelmaydigan ishini, sohasini tan olishi ham mardlik hisoblanadi. Zero, o'rta miyona harbiy bo'lishga haqqimiz yo'q. Chunki xalqimiz bizga suyanadi. Bilasizmi? Bundan 27 yil avval aynan mana shu qismda meni onam dunyoga keltirib, o'zlari vafot qilgan ekanlar. Dadam esa meni yetimxonaga bermaslik uchun armiyadan ketishga majbur bo'lganlar. Ruxsat kechirasiz. Ijozatingiz bilan. Hajon, qalaysan? Qoyili. Qachon qo'ng'iroq qilsam, ovqatlanayotgan bo'lasan. Tag'in bir gram ham semirmaysan. Me'yorni bilish kerak-da, og'ayni. O'g'ling qalay? Rahmat. Yaxshi, haqiqiy askar. Hey, menga qara. Qaradim. O'ktamga ertalabdan beri qo'ng'iroq qilib, kech tusha olmayapman. Telefon raqami o'zgarmaganmidi? Bilmadim, menga ham o'chirilgan deyapti. Botir bilan gaplashgandim ertalab. U ham O'ktamni topa olmay xunob. Xo'sh o'g'lim, bugun tug'ilgan kuningga kimlar keladi? Bilmasam. Qo'ng'iroq qilishgandir? Voy! Ha? Ertalab qabristonga kirayotganimda telefonimni o'chirgandim. Yoqish esdan chiqibdi. Endi do'stlarimdan eshitadiganini eshitaman. Bu ketganingiz nima? Anvar nima? Bo'lmadi. Nega? Yaxshilab qara, menga berchi. Qurbon! Anvar, o'g'ling nima bo'ldi? Bo'lmadi. Anvar, bo'ldi endi, ko'p siqilavermagin. Kelasi yil yaxshiroq tayyorlanarsan. Bo'pti. Qo'ysin-chi. 2 yildan beri institutga kira olmayman. Kontrakt kelinsa ham mayli. Kelasi yil sen 2-chi kursni bitirasan. Nima bo'pti? Muhimi institutga kirib olishing. Salimni qara. Budjetga kiribdi-ya. Qoyil. Bilasanmi? Testlarga u bilan birgalikda tayyorlangan. Shunga hayronman. O'zim suyunchini olaman, tushundingmi? Amallar turgan. Ichingizdan pishgansiz de, Sodom Rob. O'zlaring yaxshimisiz? Yo. Bu nima degani, Shokirjon? Qoyilman, lekin senga sal. Qizimni uzatayotganimda. Ha. Biroz buzdan qarashib turing deganimda. Ha. Topgan bahona esizlami? Ha, nima debman? Shu qora mollardan boshqa hech vaqoim yo'q degandingiz. Ha, degandim. Omonlar kelgan. Mayli. Mayli. O'g'illar ham yaxshi. Shokirjon, gaplaringizni tushunmadim. Ertaga nima qilding? Vey, nimasiga tushunmaysiz? Ha, pulim yo'q, pulim yo'q deb. Ha. Ha, falon pulga o'g'lingizni institutga kirgizibsiz-ku. Nima bo'ldi, kirdingmi? Ha? Men meni o'g'liman kiradigan. Ha, qo'shnimiz bordi-ku. Tayyorgarlik-ku bo'yapti. Nima deyapti bu odam? O'sha Qudrat akani. Sodiqjon, qo'yavering. Unda nimaga bunday bo'ldi? Testlarga birgalikda tayyorlandik-ku.
Ey kallavaram, men harbiy xizmatni yaxshi o'taganim uchun institutga kirishga tavsiyanoma berishgan. Bu degani eng katta baldan 25% qo'shiladi degani. Xo'sh, bu yog'ini o'zing hisoblayver. Hey, mayli, siqilma. Armiyaga borsang, ham iske tayyorlanasan, ham sport bilan mazza qilib shug'ullanib kelasan. Bitta o'q bilan ikkita quyonni ag'darasan, do'stim. Tayyorlanishga vaqt bo'larmikan, ha? Vaqt bo'larmikan emas, majburiy shug'ullantirishadi. Lekin tavsiyanomani yaxshi xizmat qilganlarga berishadi. Meni desantlikka olisharmikan? Qaydam, balki olishar. Bo'y basting joyida. Bahorgacha sport bilan shug'ullansang, hammasi okey bo'ladi o'rta. Shuning uchun hech ham kayfiyatingni tushirma. Ha, mayli, bir gap bo'lar. Bir gap bo'ladi emas, zo'r gap bo'ladi o'rta. Kun qizib ketdi-yu, ha? Ey ukam, bu yerlari janub deyishadi. Yozda chillasida xuddi tandir ichida o'tirgandek bo'lasiz. Siz aytgancha tankisman dedingizmi? Oftobda tankayam rosa qizib ketsa kerak, to'g'rimi? Haligi nima deydi? Temir eritadigan pechka dey. Undan ko'ra haligi aloqachimi yo biron boshqa qo'shni tanlasangiz bo'lar ekan. Ayinda aka, bir terlasak terlabmizda. Aytishadi-yu, ter chiqqandan jon chiqmaydi deb-a? Barakalla. Ammo lekin shiroyli gaplarga usta ekansiz uka. Men sizga bir gap aytay. Peshana teringiz tankadami, yerdami, o'zimiz o'sgan yurtga to'kilayotganiga shukr qilishimiz kerak. Siz ham o'g'il bola gapga usta ekansiz. Biz uka unaqa qog'ozga o'rab o'tirmasdan shartni aytamiz, qo'yamiz, ha. Biz xizmatni uka bank qurishda o'taganmiz. Yil 12 oy ochiq havoda ishlabmiz deng. Oyoqlarimiz sovuqda yaxlab qolardi. Kazarmaga borganda shishib ketgandan etiklar yechilmasdi. Bu nomardlar yomg'irda ham, qorda ham ishlatgan edi. Mana endi azobini tortyotibmiz. Oyoq, bel, buyoqda buyrak, xullas guldasta deyverasiz. Iye, kim qolmiz u? Siz endi uka o'nga ketasiz. Biz esa to'g'riga yuramiz. Birontada so'rab olarsizga. Oborib qo'yardi bu. Yukim og'irdi. Xavotirlanmang. Bu yerlarni yaxshi bilaman. Qancha bo'ladi, aka? Nima qancha bo'ladi? Yo'l haqi deyman. Jet. Sen bola, bizni kim deb o'ylayapsan, ha? Biz qo'y ko'rmagan bo'lsak ham, qiy ko'rganmiz. Harbiylarga bo'lgan hurmatimizni his qilmayapsan shekilli, ha? Sizlar borki, biz choyxonama choyxona kerilib, mazza qilib, qo'shqo'rlik qilib yotamiz. Ha, buni gapini qara. Aka, men nima dedim? Nima dedim, nima dedim? Bizga pul kerak bo'ladigan bo'lsa, bir mashina qummimi? Ha, turponimi sotamiz, tamom assalom. Ey, sendagi bovochidan o'rguldim. Bir pochaqni chiqarib qo'yardi bu. Forbeydi hurmati bordi. Lekin o'zingdan naylo o'kasi. Olib kelib qo'yganingiz uchun katta rahmat. Arzimaydi. Bu aka. Yana nima? O'zingizni bir o'qitib yuboring. Meni qismingizga chaqirtirganingiz uchun katta rahmat. Rahmatga hojat yo'q. Nima desam ekan? O'shanda dadangiz haqida nojo'ya. Xullas, mendan o'tdi. Qiziqqonlik qildim. Siz dadamning hayotlarini yaxshi bilmaganingiz uchun shunday xulosaga kelgandingiz. Agar o'shanda sizning o'rningizda men bo'lganimda ham, xuddi sizni ish tutardim. Bu chinakam harbiyning gapi bo'ldi. Rahmat, o'rta polkovnik. Ha, aytganday, G'oziyev.
ta'mirlovchilar vzvodining komandiri hozir ta'tilda. Shuning uchun ularni bir qismini o'zingizga olsangiz. Har holda yosh askarlar. Nima dedingiz? Xo'p bo'ladi, o'rta polkovnik. Juda yaxshi. Bo'shsiz. Man bola. Anvar? Hozirami, hozir. Bu yoqqa ikki. Voy, meni amma jonimdan. Mana sizga muzdek tarvuz olib keldim. Ko'p gapirmay, bunda o'tirchi. Armiyaga ketaman deb ota-onang sho'rlikni adoyi tamom qilibsan-ku, a? O'zichi hali ham noninanna deb yuribsan. Qo'lingda gulday hunaring bo'lsa, uni ustiga kimsan Javlon Durodgorni o'g'li bo'lsang. O'zim eshitdim. Bir oylik xizmatlar ham chiqibdi. Mudofa ishlar bo'limiga ariza yozasan, Olam Guliston. Amma, nimalar deyapsiz? U bir oylik xizmat men uchun xizmat emas. Bir yillik xizmatning o'zini g'ashti bor. Qara-ya. Uydan bir yil uzoqda yashaysan. Nima? Uyingdan ilon chiqqanmi? Yo onang kechasi bilan o'g'ir tortiryaptimi, a? Cho'l biyobonga tushib qolsang nima bo'ladi? Suvsiz, ochin to'qin, biror narsa chaqib olsa bormi? Ko'rasan kuningni. Amma, yomon artsizda. Bilsangiz, aynan shunaqa joyga tushib xizmat qilishni xohlardim. Ekzotika. Masqaravoz. Shuni aytishadi-da, bolani ko'ngli dalada deb. Xo'p, men armiyaga bormasam, siz o'g'lingiz armiyaga bormasa, unda armiyani tarqatib yubora qolishsin. Armiya senga qarab qoptimi? Ja, dono bo'lib ketganingiz bilmay qopmiz-da, a? Endi bilasiz. Shuning uchun 2 yildan beri institutga kira olmayapman, deng? Voy, amma jonisi. O'g'limni yarasini yangilamang. Astoydil armiyaga borish niyat qilgan ekan. Men qarshimasman. Voy, tovba. Men sizni deb 1 soatdan beri jon kuydirib o'tirsam-u, bilganingizni qiling-e. Ammajon, men armiyaga borib kelay. Xudo xohlasa institutga ham kiraman. Mana ko'rasiz. Iloyim, aytganing kelsin, o'g'lim. Tekislan! Bayroqqa qarab rostlan! Tekislanish chapga! Erkin! Erkin! Tekislan, Roslan! Harbiy qasamyod qabul qilishga kirishilsin! Oddiy askar Ergashev! Men! Harbiy qasamyod qabul qilishga oldimga! Xo'p bo'ladi! O'rta polkovnik, oddiy askar Ergashev harbiy qasamyod qilishga keldi! Oddiy askar Kamolov! Men! Harbiy qasamyod qabul qilishga oldimga. Xo'p bo'ladi. O'rtoq kapitan, oddiy askar Kamolov harbiy qasamyod qabul qilishga yetib keldi. Harbiy qasamyod qabul qiling. Men Kamolov Anvar, Javlon o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar safiga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Men O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini va qonunlarini muqaddas bilib,
ularga rioya etishga, harbiy nizomlarini, komandirlar va boshliqlarini buyruqlarini so'zsiz bajarishga, harbiy intizomga qat'iy rioya qilishga, halol, jasur va sergak jangchi bo'lishga qasamiyat qilaman. So'nggi nafasim qolguncha ona vatanimning sadoqatli farzandi bo'lib qolishga, harbiy xizmatning butun mashaqqat va qiyinchiliklarini sabot bilan yengishga, davlat va harbiy sirlarini mustahkam saqlashga ajdodlarim ruhi oldida qasamiyat qilaman. Jonajon O'zbekistonimning nurli istiqboli uchun, uning davlat manfaatlari va mustaqilligining himoyachisi bo'lishiga qasamiyat qilaman. Qasamiyat qilaman. Qasamiyat qilaman. Agar men ushbu tantanali qasamiyatimni buzsam, qonunlarda belgilangan jazoga va xalqning nafratiga mubtalo bo'lay. Harbiy qasamiyat qabul qilganingizni tabriklayman. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Safga turing. Xo'p bo'ladi. Harbiy qasamiyat qabul qilganingiz bilan tabriklayman. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Safga turing. Xo'p bo'ladi. Mustaqillik bu avvalo huquqdir. Bu huquqni himoya qilish uchun vatanimizni ko'z qorachig'iday asrash, el yurtimizni har qanday
xavf xatardan saqlash. Bizga yovuz niyat bilan ko'z olaytirib qaraydigan g'anim va dushmanlarimizga qaqshatqich zarba berishga qodir bo'lgan qudratli qurolli kuchlarga ega bo'lishimiz kerak. Bu so'zlar oliy bosh qo'mondonimiz tomonidan O'zbekiston qurolli kuchlari tashkil etilganida aytilgan bo'lsa-da, shu kungacha ham va bundan keyin ham dolzarb bo'lib qolaveradi. Savollar bormi? Oddiy askar Imomaliyev, o'rtoq kapitan, mana siz armiyamiz tarixini o'rgatyapsiz. To'g'ri, buni bilishimiz kerak. Harbiy muhandislar zamonaviy harbiy texnikani o'rgatishyapti. Kompyuter mashg'ulotlari, mayli, bu ham kerak deylik. Lekin kecha psixologiya va ingliz tilidan mashg'ulot o'tkazishdi. Buni biz tankchilarga nima keragi bor? Undan ko'ra yakka kurash mashg'ulotlarini ko'paytirsa bo'lmaydimi? Inson psixologiyasini o'rganish masalasiga kelsak, qo'shinlarning kuchliligi nafaqat qurol-yarog'ning zamonaviyligida, balki shaxsiy tarkibning ruhiy ustunligi bilan hamohangligidadir. Ruhiy ustunlik esa bevosita askarning dunyoqarashini kengligi bilan belgilanadi. Bu omillarning barchasi jangovar holatlarda harbiylarning tezkorlik bilan aniq va to'g'ri qaror qabul qilishiga imkon yaratadi. Ingliz tiliga keladigan bo'lsa, hech kim sizlarni tarjimon yoki razvedkachi qilmoqchi emas. Lekin zamonaviy boshqaruv moslamalarining ayrimlari ingliz tilida yozilyapti. Shuning uchun bu ham foydadan xoli emas. Ehtiyot choralari tayyormi? Xuddi shunday. Mashqqa kirishilsin. Topolkovnik, 3-chi vzvod shaxsiy tarkibi qo'shimcha tog' mashg'ulotlari bilan shug'ullanmoqda. Vzvod komandiri kapitan G'oziyev. Erkin, askarlarga 5 daqiqa tanaffus e'lon qiling. Vzvod, protivogazlar yechilsin. 5 daqiqa tanaffus. Xo'sh, G'oziyev, ayting-chi, nimalar bo'lyapti o'zi? Kun tartibida bo'lmagan mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga qanday zarurat tug'ildi? Shaxsiy tarkibni jangovar holatga jismonan tayyorgarligini oshirish maqsadida. Yana nima yana? Nazariy mashg'ulotlarga oddiy askar Saidovning e'tiborsizligi uchun. E'tiborsizlik? Shuning uchun butun shaxsiy tarkibni yoppasiga jazoga tortdim. Bizga jangovar holatda bir kishining aybi tufayli barcha shaxsiy tarkib qiyin ahvolga tushib qolishi mumkinligini tushuntirilgandi. Lekin bir kishining aybi uchun barcha shaxsiy tarkibning ruhiyatini tushirib yuborishingiz mumkinligini o'ylamadingizmi? Men qonun doirasidan chiqmagan holda o'z askarlarimni tarbiyalamoqchi edim. Shaxsiy tarkib komandirga so'zsiz bo'ysunishi kerak. Lekin qonunan itoat qilishi va hurmat yuzasidan itoat qilishi sharhlanmaydi. Mayli, vizvodingiz oldida sizni obro'yingizni tushirmay, lekin bundan keyin kun tartibi bo'yicha ish tuting. Xo'p bo'ladi. Tankchilar bilim yurtining shtab boshlig'i o'quv yig'inida bu yigit bo'lg'usi general degan edi. Men bo'lg'usi general ekanman deb armiyani bolalar bog'chasi qilib yubordi-ku. Hali shaxsiy tarkib bilan qo'shiq aytadi, hali kurash tushadi. O'rtoq polkovnik, G'oziyevga o'zim tanbeh beraveraymi yo oldingizga olib kiraymi? Har bir komandirning xatti-harakatini qoralayversak, unda nima bo'ladi? Armiyamizga qo'rchoqlar emas, mustaqil fikrlaydigan, qo'l ostidagilarga bosh bo'la oladigan komandirlar kerak.
Ha yana bir gap. General bo'lishni orzu qilmaydigan askar askar emas. Tushunarlimi? Tushunarli, o'rtoq polkovnik. Birinchi, men balandlik. O'ng tomondagi minali portlatuvchi to'siqdan. Olg'a. Haydagim kelyapti. Buni iloji yo'qda. Faqat shartnomadagi harbiylar haydaydi. To'g'ri. Ularni tank haydashga o'rgatishgan. Tankni Nexa haydagandek uchiryapti. Men sizni tushundim. Ekipajlar mashinalarda. Kapitan, tankchilar guruhi dala o'quv mashg'ulotlaridan qaytib keldi. 219-chi takni suv harorati 110 gradusdan o'tdi. Nosozlikni bartaraf etishga ruxsat bersangiz. Nosozlik bartaraf etishga kirishildi. Bortga qadam bos. Suga tushib ketdi. Hoppa! Serjant Mahmudov. Men
Aldım ge. Kayada aldın. Tanaffusdan sonra. Vay bu. Maşinede çık kaptı. Kani. Hadiyem oku kendirsin. Okusam ne mi baptı? Hiç adam bulmadın bulmadın de. Korkma okumadım. Ha. Çıralı eken mi? Lekin sevgilin hazır şu başarını korsa bağ mı? Nak bir ömürge yüz ögürüp getar mıydı? Hey, seyler onu bilmiysen le. Ah! Yok he. Ey belagol. Ben sen bilen baks boylaşama. O senge teg miydi? Sen kattan belesan. Bunu kısnını korgunu. Vay vay vay. Şimdi bana o taskara gekarı. Onun üstüge bu talebe bursa. Meni kutasan, ha? Kutaman. Kerak bo'lsa butun umr kutaman. Nasib qilsa, bir yildan so'ng kelaman. Bu sizga. Kallaga o'xshab tirjayib qolding suratga qarab. Yo, Ranoyni eslab qoldingmi? Anvar, to'g'risini ayt. Uni o'pganmisan? Nima? O'pgansan. Olxo'rini o'pgan bu. Borlaringni. Anvar. Ey! Voy! Ey! Uyalib ketdilar. Qattiqroq shu. Xo'p, tushadi. Ha? Qoyili. Bo'ldi. Bo'larkan, ha? Otangga rahmat. Bu hali qolibi. O'rta serjant. Ha? Kerak bo'lsa-chi, butun boshli uyi poldan shiftigacha qo'g'irchoq qilib qo'yaman. Sen ham o'zimizdan ekansan, ha? Salmoqda borsa samolyot yasayman deb o'rar ekansan, ha? Yo'q, otamni javlondiradigor deyishadi. Doim yonlarda yurardim. Biror nimani uddalay olmasam, o'rganmagunimcha xolajonimga qo'ymasdilar. Obbo Kamolipey. Shunaqa degin. Kamolip? Men. Erkin. Men qara. Bir maslahat ish bor edi. Xo'p. Yakshanba kuni qisqa ta'tilga chiqqan edi. Bir uyga kelib ket. Xo'p bo'ladi. Mayli. Xo'p. Xo'shga. Nima deysan? Tushunarli. Bo'lmaydigan ish o'zi-yu. Lekin nima lekin? Gapiraver. Lekin o'rta serjant, bu hayvonni buzib qayta qurmasa bo'lmaydi. Juda nobob. Kim qurgan edi? Ha endi, hashar yo'li bilan qurilgan. Bo'lsang buzasan-da, senga ishchi yordamchi ham beraman. Ey o'rta serjant. Bu ishga uyoq-buyoq bilan bir oycha vaqt ketib qoladi. Hey, sen xavotir olma. Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Shunaqa ta'til kunlaringda qo'ldan chiqarib berarsan. O'rta serjant, nazariy mashg'ulotlarga qiziqib ketdim. Iloji boricha ta'tilga ham chiqmasdan shug'ullanyapman. Lekin xizmat tugagach, bajonidil yordamlashaman.
Barakalla, bo'lib qopti-yu. Ishlaringizni tugatib, damilarni olinglar. O'rtoq serjant, tugatganimizdan keyin yotoqxonaga borsam maylimi? Ertangi mashg'ulotga tayyorgarlik ko'rishim kerak edi. Tamomlab, ertaga ham naryadga yozilgansiz. Men nima aybish qildim? Meni sizga hech qanday e'tirozim yo'q. Buyruq shunaqa. Oshxonaga askar so'rashgandi. Oddiy askar Kamolov jismoniy normativlarni topshira olmadi. Shuning uchun jazo sifatida u yerga jo'natdim. Ayb o'zingda ekan-ku. Ruxsat eting, o'rtoq kapitan, normativlarni hoziroq topshiraman. Qani ko'raylik-chi. Oddiy askar Yeminov. Men. Burush normativini bajaring. Hop bo'ladi. Joyingizga turing. Oddiy askar Kamolov. Men. Burush normativini bajaring. Xo'p bo'ladi. Oddiy askar Kamolov. Joyingizga turing. Oddiy askar Yeminov. Men. Turning normativini bajaring. Xo'p bo'ladi. Oddiy askar Kamolov. Men. Turnik normativini bajaring. Xo'p bo'ladi. Xo'sh Kamolov, xizmatdan bo'yin tovlayapsizmi? Aslo yo'q. Lekin kartoshka tozalash men uchun xizmat emas. Gapingizga qo'shilaman Kamolov. Qismimizda oshxona va qulaylik yaratuvchi boshqa ko'plab yumushlarni kontrakt asosida xizmat qiluvchilar bajaradi. Ayni paytda ikki oshxona xizmatchisi, biri sog'lig'i, ikkinchisi oilaviy sharoiti tufayli kela olmayotgan ekan. Istisno tariqasida 1-2 kunga 3-4 ta askarni so'rashgandi. Har bir askar jangovar 7 kulgi bilan birga taom tayyorlashni ham bilishi kerak. Ovqatni faqat yeyishni emas, pishirishni ham bilsa yomon bo'lmaydi demoqchiman. To'g'ri o'rtoq kapitan. Lekin men ketma-ket naryadda tursam, xatolarimni qanday to'g'irlayman? Normativlarni topshirishga 1 hafta muhlat beraman. Boring, safga turing. Xo'p bo'ladi. Vizvod, raslan. Chap, ya. Yotoqxonaga yugur. Bitta askarga ketma-ket naryad berishga nima haqqingiz bor? Yana bir marta shunday qilsangiz, jazoga tortaman. Xo'p bo'ladi.
Menga xat bormi? Yo'q. Qashqadaryodan Surxondaryoga kelin bo'lib kelgan Laylo. Ey Laylo. Menga xat bormi? Qashqadaryodan sendan boshqa hech kim yo'q-ku. Bu yozig'iga qaraganda Laylo bo'lsa kerak. Bersang-chi. O'ynab bermasang bermaydi. Bera qolgan endi. O'g'il bolamiz ham bir o'ynab berindi. O'ylasang-chi. Qashqadaryodan Surxondaryoga kelin bo'lib kelgan Laylo. Yashi. Qoyil. Bayram dasturimizni askar raqsi qismi ham tayyor ekanda. Yo'q, o'rtoq kapitan, men Romeo'ni o'ynamoqchi edim. Romeo'mish, sen Richard 3 o'ynasang bo'ladi. Hoy, Imom Aliyev, sen Richard 3ni ham bilasanmi hali? O'rtoq kapitan, bu aslida san'at institutiga topshirgan, lekin testdan o'ta olmagan. Shunaqa de. Romeo'ni roliga qilichbozlik bilan shug'ullanayotgan askarlarimizni olamiz. Kinochilarni tili bilan aytganda, haligiday casting. Rosmana casting o'tkazamiz. Ha, Anvar, nima deding? O'rtoq kapitan, meni qilichbozlikdan xabarim yo'q. Umuman olganda, men bunday tadbirlardan uzoq odamman. Bu yaxshi emas. Ilmga chanqoqliging durust. Lekin jamoat ishlarida ham faol bo'lish kerak. Xo'pmi? O'rtoq kapitan, Kamolat yoshlar tashkiloti faolligi uchun Qurbonovni institutni kontrakt pulini to'lashganmish. Shu gap rostmi? Kontrakt pulini to'lashganda armiyaga ketarmidi? Men o'z xohishim bilan armiyaga kelganman. Kamolat yoshlar tashkiloti o'zining faol a'zolarini kontrakt pullariga ko'maklashayotgani haqiqat. Qurbonov armiyada zuvalasi pishib, keyin borib o'qishni davom ettirsa, buni nimasi yomon? Mayli, yaxshi qolinglar. Sog' bo'ling, o'rtoq. Anvar, senga xat bor. Rahmat. Ha, jononingdanmi? Oho, senga ham bor. Mengachi? Ma. Qashqadaryodan. Opamlardan kelibdi. Aka, men sizga xunuk xabar bo'lsa ham aytaman. Lolangiz qo'shni mahalladagi Xoliboy biznesmen o'g'liga erga tegyapti. Men ular bilan uchrashdim. Lola, bugun ajoyib kun bo'ldi. Endi qachon keling? Bilmadim. Mayli, qo'ng'iroqlashamiz. Bu sizga. Rahmat. Ko'rishamiz. Xayr. Xayr. Lola pe. Akam bilanlami? Aka menga xat yozmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Akam bilan bir gaplashib ko'rsangiz bo'lardi. Xolishingiz so'zlashuvga chaqiraman. Akam bilan gaplashadigan gapim yo'q. Akaning miyasi tankasini ichida aynib qolganga o'xshaydi. Menga yozgan xatida to'lib toshib, tankdan ajralgim kelmay qoldi. Harbiy bo'lsam nima deysan deb yozibdi. Nima men uni bir umr ketidan jamadan qo'ltiqlab, chang bosgan taqir-tuqur kiyimini yuvib o'tamanmi? Xullas, bo'pti yey. Xoliboy biznes o'g'li seni ham, akeni ham burnini yerga ishqalab tashiyman dedi. Oyimlar akeni bilmay qo'ya qolsin deb siqilib yuribdilar. Aka, bir kelib gaplashib ketsangiz bo'lardi. Og'aynilarim kini imlab yuruvding, akeni firdib yuribdi dedi, ustimdan kulishyapti. 12 sentyabr kuni ZAGSga ariza berishar ekan. O'z qulog'im bilan eshitdim. Ha, Kyotora? Jononing nima deb yozibdi? Iye? Ha, oldidan ilon chiqqan baqadek qotib qolding. Ha, charchabman shekilli. Men qara, bugun kechqurun sparingga kelmasang, qo'rqqan bo'lasan. Bugun nechinchi sana? Bahona qidiryaptilarmi? Bugun 11 sentyabr. Yo, yilini ham aytoraymi? A? Kutaman. Demak, ertaga 12. K.
Kerak bo'lsa butun umr kutaman. Kerak bo'lsa butun umr kutaman. Aka, bir kelib gaplashib ketsangiz bo'lardi. Kapitan Vazif ko'rmaydi? Kombat bilan shaharga chiqib ketishdi. Qancha bo'ldi? Ancha bo'ldi. Vzvod bo'yicha mas'ul kim? Serjant Jobirov. Vzvod bo'yicha posbon Oddiy askar Xolov. Xo'p bo'ladi. Poyiz yangi qo'rg'onga ketdimi? Ha, boshqa bo'lmaydimi? Ertalab bo'ladi. Mana shu qoyani kesib yangi qo'rg'onga borsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Yayovmi? Ha? Bilmadim. Rahmat. Qism bo'yicha navbatchi mayor soat eshitadi. Polkovnik Rasulov, o'rtoq mayor, zudlik bilan yig'in e'lon qiling. Shaxsiy tarkib soat 2:00 da poligonda bo'lishi shart. Xo'p bo'ladi, o'rtoq polkovnik. Diqqat, diqqat! Butun shaxsiy tarkibga yig'in, yig'in!
Vizvod, Roslan. Vizvod bo'yicha navbatchi eshikka. O'rtoq kapitan, shaxsiy tarkib oddiy askar Kamolovdan tashqari bo'lim mantarkesga tayyor. Erkin. Erkin. Kamolov qayerda? Hech qayerdan topa olmadik. Kechqurungi yo'qlamada bormidi? Yo'q edi. Nega menga darhol xabar bermadingiz? O'tbetdan chiqib qolar deb o'ylovdik. Nima u sizga kalamushmidi? O'tbetdan chiqib qoladigan. Agar Kamolovga biron nima bo'ladigan bo'lsa, boshingiz bilan javob berasiz. Joyingizga turing. Xo'p bo'ladi. Zvot. Tekslan. Roslan. Dadasi? Ha. U kim bo'ldi? Bilmasam. To'xtatmang dadasi. Bunaqa paytda sog' odam yurmaydi. To'xtasangiz-chi? Askarga o'xshaydi. Qanaqa askar? Terrorist bo'lmasin tag'im. Vaqtna qo'ymay. Xudoyim, menga qolsa hech ham kechasi yo'lga chiqmasdim. Nega to'xtadingiz? Hozir. Voy, qo'rqib ketyapman. To'xta. To'xta, kimsan? Oddiy askar, Kamolovman. Nima qilib yuribsan? Adashib qoldim. Chiq mashinaga. Rahmat. Biz uchramaganimizda nima qilardik? Gapirmang. Biz tomonga boradigan poyezd ketib qolgan ekan. Elektrichkada Yangi Qo'rg'ongacha borib, tog' orqali kesib chiqsam, unchalik uzoq bo'lmasa kerak debman. Shunaqa de. Vaqtinga kelmaying ham Tulki Tepa degan mahallada turadi. Iye. U bizdan sal pastroqda-yu. Qo'shni ekanmiz. Ha. Men erta bilan Toshkentga boradigan bo'lib qoldim. Katta xo'jayin chaqirgan. Kenneyim esa oy kuni yaqin. Ota-onasining uyiga borib qo'ysam, bexavotir bo'laman degandim. Onasi? Labay. Shunday yigitni tashlab ketmoqchi bo'lding-a? Bo'ri muriga tush kelib qolsang, enayini ko'rarding. Nima? Bu yerda bo'rilar ham bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Rasul akam hazillashyaptilar. Bo'rilar faqat qishda keladi. Onasi sen bilan razvedkaga borib bo'lmaydi. Darrov sotib qo'yasan. Polkovnik, buyrug'ingizga binoan shaxsiy tarkib yig'inga o'z vaqtida yetib keldi. Oddiy askar Kamolovdan tashqari. Kamolovdan tashqari? Xuddi shunday. Kamolov qayerda? Sababsiz yo'qolgan. Sababsiz yo'qolishi mumkin emas. Albatta biron bir sababi bo'lishi kerak. Uni yerning tagidan bo'lsa ham topinglar. Topilmasa, o'quv mashg'ulotlari tugagach, G'oziyevni uni uyiga jo'nating. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi.
sizler bilan boşandı gelmeşemez. Malif, gapirin. Davronni siparing degandan keyin xomush bo'lib qoldi. Undan keyin uni ko'rmadim. Balki shunga. Yo'q. Unga xat kelgandi. Ancha vaqt qo'lda ko'tarib yurdi. Keyin sizni qidirdi. Xo'sh. Keyin bo'linma bo'yicha navbatchi serjant Jobirov ekanligini bilgach, kayfiyat tushib ketdi. Xatda nima deb yozilganini aytmadimi? O'rtoq kapitan, bir daqiqaga ruxsat eting. Ruxsat. O'rtoq kapitan. Mana o'sha xat. Nima gap ekan? Bilmadim. Ishingiz mazza ekan-a? Kun bo'yi tabiat qo'ynida. Uka, sizga bir savolim bor. Xo'sh, nima uchun ohular qish paytida har 20-25 kunda 50-60 km yo'l bosib, asfalt yo'lga chiqib kelishadi? Bu savolni men zakovat ko'rsatuvga ham yuboruvdim, lekin javob topisha olmagan-a onasi? Ha, to'g'ri. Voy dadasi, ey! Hozir Anvarjonning ko'yniga shu gap sig'ar ekanmi? To'g'ri aytasgina. Fikrimni yig'a olmayapman. Ha. Bo'pti, shahar berdim. Shahar paqarlaring o'zingga siylov. Bizga mana shu qo'rxona ham bo'laveradi. Nima deding, kampir? To'g'ri aytasiz, cholim. O'rmonchilik bizga uka ota kasb. Shu yerda tug'ildim, shu yerda o'sdim. Katta qizim shaharga tushgan. Borsam 2 kunda siqilib, diqqi nafas bo'lib ketaman. Haligi savolingiz javobini aytmaysizmi? Anvarjon butun boshli shahar berib yubordilar-u. Kechirasiz-da endi. Rasul akamlarni boshqa yoqlarga o'tlab ketadigan odatlari bor. Ha? Boshqa yoqlarga o'tlab ketsam ham aylanib-aylanib oxirini topib kelaman-u, kampir. Boring-e, qarib quyilmagan chol. Haligi savolning javobi shundan iborat. Qish paytlarida ovullar organizmi tuz tanqisligiga uchraydi. Shuning uchun ham 65-75 kilometrlab yo'l bosib, asfaltga qorni eritish uchun sepilgan tuzni yalash uchun chiqishadi. Nahotki shunday katta hududda tuz manbayi bo'lmasa. Qoraqalpoq, Xorazm tomonlarida bu muammo yo'q, lekin toqqa yaqin hududlardagi qo'riqxonalarda tuz tanqis. Shuning uchun ham belgilangan joylarga jonivorlar uchun tuz qo'yib o'rgatganmiz. Anvarjon, Rasul akangiz jonivorlarga deb bir haftadan beri 2 qop tuzni mashinalarda olib yuradilar. To'r yo'ldan ketganlarida allaqachon uyda bo'lardik. Yo'q, bular shayton topmas joyga shu mahalda tuz olib borishlari kerak. Yaxshi, o'sha jonivorlar bor ekan. Keney bo'lmasam men nima bo'lardim? Voy, aytdim qo'ydim-da. Rasul akamlar meni gapimga quloq solarmidilar? Mana gap-gap bilan bo'lib yetib ham keldik. Xudoga shukr.
Menga bering, tashlab kelaman. Yo'q. Bering. Men o'zim. Sen kennayning yonida qol. Bir o'zi qo'rqmasin. Xo'p. Keyin oxirini qayerdaligini ham bilmaysan. Bratola yon atrofini ham bir ko'zdan kechirib kelaman. Yaxshi. Qimirlama. Pichoqni uzoqqa tashla. Tashla. Ha, shunqor. Yana senmi? Yana men, yana men. Tanidingga do'stingni. Ha, qurbaqalar qiroli. Yor oldimga tosh. Harakat qilsang itchek otib tashlayman. Hamid qara, kim olib keldim? O'rtoq prokuror. Ana uchrashuv, mana uchrashuv. Qamoqda yotganimda seni uchratsam. Nima qilar kim man deb rosali o'ylardim. Eshingdami? Maras. Bitta hayvon deb. Usimda mag'zava to'kkaning. Sudda. Hatto prokuror ham xolva bo'lib qolganda. Ular hayvon emas. Hayvon sen. Qimirlama. Ular qizil kitobga kirgan jonivor. Qizil kitob. Qizil kitob. Nechun dumsiz yuribdi? Bor qara. Dumi yo'qmi-kan? Hech kim yo'q. Ha? Men Toshkentga ketayotgandim. Endi Arshaloqqa ketasan. Menga qara. Menga qara. Yarim tunda bu yerga seni nima? Ajal haydab keldim-a? Tuz olib kelibdi, tuz. Tuz? Bu ishi yaxshi. Barakalla. Seni tuzdonga kelgan mazaxo'rak jonivorlarni tutish bizga ham qulay bo'lyapti. Ana ko'rib qo'y, qizil kitobingdan. Namuna. Yaramas. Yoqmadimi? Mayl. Boshqasini otamiz. Voy ike. Bu tabiat shunos. Sotilmaydi. Demak, otiladi. Bor boshlasa qara. Bizga ortiqcha guvoh kerak emas. Mashinada homilador xotinim bor. Mard bo'lsang unga tegma. Erkak musan o'zi. Ibrisqa. Anvarjon. Anvarjon. Nima gap, tinchlikmi? Nima bo'lganda ham jim o'tiring. Xo'p. Senmisan?
qo'riqxona malikasi. Siz kimsiz? Rasul akam qandalar? Rasul akam meni seni oldinga jo'natdi. Qana, mashinadan tosh. Qo'yvor, qo'yma. Anvar! Sizga ishni bo'lmadimi? Yo'q. Hozir. Ketdimi? Ha? Shunqor. Shunqor de. Unga tegma. Biya qalay bo'ldi. Xotining doyaga muhtoj bo'lmasdan turib bir yoqli qilmasak bo'lmaydi. Yoqmadimi? Seni kashiniga tushib necha yillar sassiq turmada yuvindi ichib yotdim. Nima sen o'zingcha tabiatni asraydigan olijanob insonman deb o'ylayapsanmi? Qurolingni tushir. Otama. Miltig'ingni tasha. Bo'lmasa mani marazni, miyasini qattig'ini chiqaraman. Tasha miltig'ingni. O'zing miltig'ingni tasha. Bo'lmasa otama. Xo'sh. Tasha dedim. Bo'ldi, bo'ldi. Mana tashadim. Ana endi orqaga yur. Orqaga. Miltig'ini o'qi, yo'q qo'rqma. Ana bor, bo'sh ketma. Anwar, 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 Anwar
Rasul aka, telefoningiz xizmat ko'rsatish doirasida tashqari. Ana tepalikka chiqing, aloqa bo'lish kerak. Tuzumisiz? Yaxshi. Og'rimayaptimi? O'zingiz og'ritmang. Rasul aka, og'riq sal kamaydimi? Rasul aka. Rasul aka, tuzumisiz? Sekiro. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot qilinglar. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot qilinglar. Ehtiyot qilinglar. Anvar, rahmat senga o'g'lim. Seni bizga Xudoning o'zi yetkazdi. Sen uyinga xizmatchilarimiz kuzatib qo'yishadi. Xavotirmang, Anvarjonning uyiga o'zimiz olib boramiz. Rahmat. Siz tuzalib ketsangiz bo'ldi. Meni o'ylamang.
Rahmat oğlum. Opa! Opa! Sizga keldilar. Kim keldi? Pochaymi? Shoshib qolsinmi, opa? Ey, bari, nimalarni valdirayapsan? Nima desam dedim-da? Baqiraveradi. Tovba. Voy bo. O'zgarib ketibsan, Manvar. Nima bo'ldi? Ey, opa, armiyada shunaqa bo'ladi. Askarlar urush o'ynashishadi. Urushishadi, tepishishadi, to'pponcha otadi, vertolyotdan parashyutda tushadi. Kinoda o'zim ko'rganman. Yo'q, shunaqami? Ha. Bo'pti, bor, sen ichkariga kirib turgin. Hech qayerga kirmayman. Oyim opangdan ko'z quloq bo'lib turgin deganlar. Shu gap rostmi? Anvar Kamolovning uyini qidirayotgan. Jovlan duradgori o'g'limi? Ovana. Ovana. Kash qilib turibdi. Rahmat. Tinchlikmi, bola? Ha, tinch. Ergash, bu yerda bir gap bor-ku. Oyi, ada Anvar aka oldidan kelishibdi. Voy, Anvar jonimning oldidan kelishibdi. Dadasi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Keling o'g'lim, keling. Siz Anvar Kamolovning onasi bo'lasizmi? Ha. Keling, uka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Men o'g'lingiz vzvod komandiri kapitan G'oziyevman. Ha, yaxshi. Xullas, Anvar. Gapirsiz-chi? Anvarjonga nima qildi? Bilasizmi, Anvarjon haligi bor suv olib chiq. Hozir. Yo'q, o'g'lingiz soppasoq. Kecha kechqurun qismdan chiqib ketgan ekan. Shunga aylanib kelmadimikin deb qidirib kelgandik. Mabodo xabaringiz bo'lmadimi? Yo'q. Suda ich. Alo. Voy. Voy xudoga shukr. Men sodda ulgur, nima xayollarga borib yuribman. Ko'ngil dushmanda o'zim aylanay. Ye, nimasiga shukr qilasiz, kelin? Axir bu mahallaga sinotku. Shoshma, Qodir. Anvar unaqalardan emas, oriyatli bola. Ye, Ergash, oriyatli bo'lsa, postni tashab ketib qoladimi? Ey, odamni xannasi bo'lgani yaxshi. Ja, oshirvarmay, Qodir buva. Uyoq-buyoqqa chiqqandir bolam. Ha? Uyoq-buyoqqa chiqqandir. Biron sababi bordir. Ya, sababi nima qiladi bu yerda? Bu kelin poshcha. Armiyada shalay balay ketmaydi. Jovlonboy, o'g'il o'stirdim deb ko'krak kerib yuraveribsiz-da, ha? Ha, bizni paytimizda bunaqalarini. Qo'ya. Menga qarang, Qodir buva. Ja, o'zingizdan ketavermang. Sizni kim chaqirdi bu yerga? Birovlarning ishiga nega aralashasiz? Men jonim achigandan gapiryapman, kelin. Sizni o'g'lingiz axir meni ham o'g'lim. Tuzdimi? Menga qara, bo'ldi qil, yur bu yoqqa. Xuddi ko'rganda gapirasan, o'ylab gapirsang bo'lmaydimi? Ha, to'g'ri-da. Salom. Mana u aytganingiz. Yoqmasa boshqasini olib beraman. Rahmat. Qalaysan, jiya? Bo'ladi. Men buni ichkariga olib kirib qo'y. Nuqul ish buyuradi. Bu nima ekibdi? Bilmadim. Endi menga qara, uka. Men seni
Shu hovlin yaqinda. Mana shu mahallada 3 km. Radiusni ko'rsam, enin ko'rasan. Tushunding? Ey askarcha, senga gapiryapman. Qo'y var dedim. Qo'y var. Abjaqing chiqaraman. Abjaqing chiqartiraman. Qo'y var. Topganing shu bo'ldimi? Seni boshqalarga o'xshamaysan deb o'yladim. A, sindirasan. Shuncha yildan beri sen bilan birga yurib, bilmaganimni qara. Ayb o'zingda. Ketma desam ham, meni o'ylamasdan armiyaga jo'nab yording. A, nima? Shunchalik bo'lmay ketdimi? Yana armiyaga chidolmadingmi? Yo buni boyligi uch deyman. Nima sindirib qo'yasan-ku? O'zing harbiy bo'lmoqchiman deb xat yozibsan. Nima? Butun umr yo'lingga ko'z tikib o'tamanmi? Gap bu yoqda degan. Tort qo'lingni. Endi oylab, yillab xizmat safarlarida qolib ketadigan ofitserlarimizni xos ko'rsataman. Ayollarga haykal qo'ysa yarzirkanda. Yaxshi ham armiyaga borganim. Ko'zim ochildi. Maol. Ana o'taviyanga berarsan. Aka. Qachon keluvdingiz? Qalaysan? Yaxshi. Kasyolni qara. Hali qo'limga tushadi-ku. Prosa qo'lim qayrilib ketdi-da. Sizga nima qildi, aka? Askarmish. Ha, hech qisi. Men bunaqa askarlarni sindirib tashiman. Kerak bo'lsa. Singa qo'lim yetdi. Qayrilib ketuvdi avval. O'shanga mashinaqa. Bo'lmasa-ku, o'zim bilardim. Mayli. Alo, ada? Ne telefoningiz olmadingiz? Ha, bitta sote. Keliningiz oldiga keluvdim. Ha, bitta o'zi bo'lsa o'zim bilardim. 3-4 og'anlar ham bor edi. Va endi mashinada. Nomeri? Nomer necha edi? Nomer necha? Alo. Alo. Hayvon. Qo'limni qayerdi? Askarman deb o'zini ko'rsatyapti. Ada, yaxshilab adabni berib qo'ying. Anvar, qismni nega tashlab ketganingni aytasanmi? Seni qarayu. Bitta qizni deb quroldoshlaringni, ota-onangni yuzini shuvut qilding. Onangni yig'lashlarini qaragin. Menga onamni ko'rish nasib etmagan. Lekin kecha meni nima junurdi, o'zim ham bilmay qoldim. Ammo xunuk ish qilganimni endi tushundim. Axir biz ahd paymon qilgan edik. O'rta kapitan. Yaxshi bo'ldi. Yengil tort. Ey. Basharangni kim bejaganini aytmading-ku? Nima ham turdi? Yolg'onlarni ham qo'shib chatib gapiraver. Har qalay kalta edim demaysan-u, a? Bu deyma. To'ng'iz-po'ng'iz bilan urishdingmi? Ko'zlaring momatalo bo'lib ketibdi-yu. Ey. Anvar, sevgilini oldiga serjantlar chikiyini posan bo'lib boribsan-da, a? Hoy musulmon. Qanaqasiga jinoyatchi bo'lar ekan? O'zingiz. Uni o'z qismidan qochibdi dedingizmi? Demak, u jinoyatchi-da. Men qochibdi deganim yo'q. Uyiga borib kelmoqchi ekan dedim. Mayl. Mayl. Bu yog'ini harbiylar bilan hal qilamiz. Ha, ana bu siz brakonyer deganlardan bittasi jiddiy jarohat olgan. Ko'p qon yo'qotibdi.
Agar unga bir narsa bo'lsa, askarning masalasi yana dog'illashi aniq. Yana bir savol. Birorta savolingizga javob bermayman. Siz jasorat ko'rsatgan askarni aybdorga aylantira olmaysiz. Men ustingizdan yuqoriga arz qilaman. Nima gap, Nazarov? O'rta podpolkovnik. Savollarimga javob berishdan bosh tortyapti. Shunaqami? Shunaqa. O'rta podpolkovnik. Siz bilan ikki og'iz. Xoli gaplashsak bo'ladimi? Gapiravering. Meni hamkasblardan yashiradigan gapim yo'q. Bilasizmi? Harom yedirmagan bo'lsam, harom ichirmagan bo'lsam, bu bolamdan kutganim shumidi? Bitta jamalak sochdi pa. Ko'chgan joylarini bo'yab qo'yishsin. Xo'p bo'ladi. Davra ma'mushlarga men tergov bo'lganimni gapir. O'rtoq mayor, nega endi Anvarni garnizon gaup vaqtasiga qamash kerak? O'rtoq mayor, polkovnik Rasulovga siz aytsangiz, balki kechirarmidilar? Bu qanaqasi? Qism komandirining Anvar Kamolovni jazolash haqidagi buyrug'ini hammangiz eshitdingiz, to'g'rimi? Nima, men Kamolovni 120 chaqirim naridagi gav vaqtiga yubormang deyishim kerakmidi? Qani ishga kirishinglar. Xo'p bo'ladi. Men sizlarga aytdim-ku, bar foydasi yo'q deb. Qism komandiri O'rtoq mayor kim o'zgartirardi? Ha, to'g'ri aytasan. Menda bir fikr bor. Xo'sh. Filtrni yaxshilab yuv. Bu nima? Kamolovni uyidan kelgan xat. Endi bir kami birovni xatini o'qish qoluvdi. Ertalab 9 ga tugatish kerak. Qani tez. Avval Anvar suygan qiziga tankni yaxshi ko'rib qolganini, kelajakda harbiy bo'lish niyatida ekanini yozgan ekan. Qiz esa undan achiqlanib boshqa yigitga erga tegayotgani yozilgan. Shuni o'zingiz qism komandiriga yotiq bilan tushuntirsangiz. Nima endi? Uni yaxshi ko'rgan qizi tankga rashk qildi deymanmi? Kamolovni deb xayfsan olganim ham yetadi. Endi masxara bo'lishim qoluvdi. Boring. Qani, mana buni ushlab turchi. Xo'p bo'ladi. Qattiqroq ushla. Xo'sh. Qattiqroq yordamlashvor. Bo'lti qotirish kerak. Mana bu yerga. Ha, yaxshirab bura. Ushlab tur, ushlab tur. Otasining ismi Xoliboy. Aha. Hozir ular KPPda turishgan ekan. Ha. Bir ikki og'iz suhbatlashib qo'yarsan. Xotirjam bo'ling, o'rtoq polkovnik. Hammasini aniqlayman.
Murat, nega piching qilasan? Men seni quraldor do'stim deb aytyapman. Men Xoliboyning tumaniga mudofaa ishlari bo'yicha bo'lim boshliq bo'lganimda menga ozmoz yordami tekkan. O'rtoq polkovnik, nazorat o'tish joyi bo'yicha navbatchi oddiy askar Akbarov. Tinchlikmi? Sizni qabulingizga kelishibdi. Oddiy askar Kamolov yuzasidan. Qarafurga nima bo'ldi? Bular ham Kamolov masalasidami? Xuddi shunday o'rtoq polkovnik. Kirishsin. Xo'p bo'ladi. Mayor Sobirov bilan kapitan G'oziyev zudlik bilan huzurimga yetib kelsin. Xo'p bo'ladi. Haydang. Xo'p bo'ladi. Aslan. O'rtoq polkovnik. Meni navbatchilik paytimda qismda hech qanday ko'ngilsiz voqea sodir bo'lmadi. Qism bo'yicha navbatchi podpolkovnik Qoldoshev. Erkin. Erkin. Bo'lmaganmish. Mana bularni nima deymiz? Kamolov, Kamolov. Bir haftadan beri bu bolani mashmashasi tugamaydi-ya. Yaxshini tanlab kelinni xursand qildi. O'rtoq polkovnik, buyrug'ingizga bino mayor Sobirov yetib keldi. Erkin. O'rtoq polkovnik, kapitan G'oziyev. Erkin. G'oziyev. Yangi Qo'rg'on qishlog'iga siz borganmidingiz? Xuddi shunday. Nega menga bor tafsilot bo'yicha axborot bermadingiz? Salom. Salom. Salom alaykum. Salom alaykum. Menga polkovnik Rasulov kerak edi. Men Rasulovman. Meni polkovnik Sodiqov yubordi. Eshitaman. Bu nimaga bor, to'q polkovnik? Bu qanday zo'ravonlik? Sizni ofitseriz askarlari bilan bir begunoh bolaga dag'dag'a qilib, tan jarohati yetkazishibdi. Nima bu? Hukumat shuning uchun armiyaga mablag' ajratayotgan ekanda. Bir daqiqa shoshmang. Ochiqroq gapirsangizchi. Kim kimni xafa qildi? Mana, o'g'limmi? Shunaqami? Qani chigitcha, shu yerda sen ko'rgan ofitserlardan bormi? Mana bu kishi mashinada borgandi. Xo'sh, bir boshidan gapirib berchi, nima bo'ldi? Kim kimni urdi? Kim tan jarohati oldi? Shu kishi, keyin yana ikkitasi keldi. Anvar degani ham bor edi. O'r, topalkonik, bu nima degan gap? Axir bu gruppavoyga kiradi-ku. Siz bir pas jim turing. Hech narsaga tushunmayapman. G'oziyev, siz gapiring. Biz Kamolovni qidirib borganimizda, u o'sha Lola degan qizni oldida turgan ekan. Ularning yonida mana bu yigit ham bor edi. Gap nimadaligini tushunmadim-u. Anvar bizni ko'rganidan keyin o'zi gapini tugatib oldimizga kelar deb narroqda kutib turdik. Xo'sh, keyinchi? Keyin Kamolov bir qo'li bilan bu yigitni qo'lini ushlab turgan ekan. Bizni ko'rgach, qo'lini qo'yib yubordi. Ana. Meni ko'rgan bilganim shu. Hoy yigit, qo'lingni qanday ushlab turuvdi? Mana bunday qilib ushlab turgandi. Bor gap shumi? Ha? Qattiq og'ritdi dedi-da. Turmaylagan sochingni sani. O'rtoq polkovnik, ruxsat eting. Gap shundaki, sizni askarlaringizdan biri Anvarjon Kamolov. Ha, Anvar Kamolov bizni xodimimizni hayotini saqlab qoldi. Ayolim, o'g'limni ham. Ha, oilalarini ham. Oddiy askar Kamolov miltiqlar bilan qurollangan ikki ashaddiy retsidivist brakonyerlarga qarshi mardonavor olishib, ikkalasini ham qo'lga olib, bizga topshirgan. Albatta, unga bu olishuvda Rasuljon ham yordam bergan. Biz, ichki ishlar xodimlari, askaringizni nafaqat jismoniy, ayni vaqtda ma'naviy yutuqligi uchun boshqarmamiz nomidan sizga o'z minnatdorligimizni izhor etgani keldik. Bizni boshqarmamiz askaringizni mukofotlash uchun hujjatlarni rasmiylashtirmoqda. Menga voqeani bor tafsilotini batafsil so'zlab bersangiz, mayda-chuyda detallarigacha. O'sha tunda Rasul akam... Ey hayvon!
Sharmanda qildik odamni. Nima qildim dedi? Nima qildim? Ey, xotinni bilmaysan sen. Yet jasadingda bor qildim kiyotara. Yotas. Hop. Anvarni qara, havasi keladi. Bo'ldi endi, seni armiyaga jo'nataman. Men seni odam qila olmadim. Zora armiya odam qilsa. O'tir. Xo'sh. Kimda qanday taklif bor? Umuman olganda Anvar yaxshi askar. O'rta polkovnik. Balki u g'abt vaqtida salqin xonada yotganidan ko'ra shu yerda jazo tariqasida tanklarni texnik holatini tekshirishga yordamlashgani ma'quldir. Har holda tankni yaxshi tushunib qolgan. Balki mukofot berishni ham tavsiya qilarsiz. Yo'q, qonun hammaga barobar. Lekin mahalla kuy oldida otasini qaddi bukilib qopti. G'oziyev, men qism nomidan biror joyali sovg'a olib, mahalla raisi va bir ikki faollar bilan otasiga minnatdorlik bildirib keling. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, o'rta polkovnik. Polkovnik Rasulov eshitadi. Oddiy askar Kamolov, tashqariga. Davlat Nazarov bilan biz birga o'qiganmiz. Shunaqa deng. Ko'rsangiz, mendan albatta salom ayting. Ha, yaxshi. O'rtoq mayor, erkin. Xo'sh Kamolov, salomlashmaysanmi komandiring bilan? Ko'rishmaganingga ham ancha bo'ldi. Muddatdan avval seni harbiy qismga olib ketish haqida buyruq olib kelibdi. Salomatlik tilayman, o'rtoq kapitan. O'rtoq mayor, rahmat sizga. Yaxshi boring. Sog' bo'ling. Qani yur. Tekslan. Rostlan. Oddiy askar Kamolov. Men. Oldimga. Xo'p bo'ladi. O'rta polkovnik, oddiy askar Kamolov buyrug'ingizga binoan yetib keldi. Erkin, saf o'rtasiga turing. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Men biz xullas do'stingiz Anvarjonga rahmat aytgani keldik. Hozir ko'p narsalarni gapirmoqchi edim-u, lekin hayajonlanib ketyapman. Do'stingiz juda ham qo'rqmas ekan. Bizni o'limdan saqlab qoldi. Men uni tuqqan onasiga qo'rqmas, kuchli qilib tarbiyalagan komandirlariga, xullas hammangizga rahmat aytaman. Anvarjon, biz o'g'limizni ismini Anvarjon deb qo'ydik. U ham siz kabi qo'rqmas, botir yigit bo'lsin. O'z xalqi oldidagi muqaddas burchini a'lo darajada bajarishini istaymiz. Mayli. Bir o'pib yuqoriga ko'tarib qo'yindi. Xo'p bo'ladi. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Vatanimizning sizlardek posbonlari borligiga
Allohga shukronalar aytaman. Yana bir bor rahmat. Safimizga yangi askar qo'shilgani bilan hammangizni tabriklayman.